Avvalambor assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli jigarlar, sog'misizlar, salomatmisizlar, charchamasdan. Ishlar bo'lyaptimi hammalaringiz, tinchmisizlar? Hurmatli jigarlar, xizmat safari bilan hozirmiz. Qani, topinglarchi qayerga keldi? Bog'olsa Toshkentda poytaxtamiz. Yolg'iz masalan hozir bolalar chiqishadi. Xohlasa savob ishga nima deydi? Savob ishni orqasidan yuribmiz. Xudo xohlasa bugun bir ajoyib videolar chiqadi. Bundan keyingi videoda ko'rsatamiz. Hozir biz Toshkentga kelganmiz. Havolar juda ham yaxshi, qor boshlagan paytda hozir to'xtab qoldi. Hozir biz Gastinsaga joylashganmiz. Mana Gastinsada. Bir ajoyib, juda ham bejirim. Bizda sharoitlari zo'r. Juda chiroyli qilib qo'ygan ekan. Tashqari tomonlar ham, yozda ham juda so'lim joylar ekan. Mana bir havasman odam qilgan ekan-da. Juda ham chiroyli Gastinsa. Pastda suvlar, mana endi yonida. Juda ham ajoyib. Katta suv o'tar ekan. Hurmatli jigarlar, umra safariga boraman deganlar juda ham ko'pchilik telefon qilyapti. Qirg'izistondan 19-chi kuni xudo xohlasa ketiladi shu Shukrullo, Qirg'izistonlik Shukrullo domlaning komandasida ketiladi. Toshkentdan prямой reys bo'ladi bu 12-chi kuni. Xudo xohlasa kimdan kim bormoqchi bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekranda telefonlarga telefon qilaverasiz, mana biz xudo xohlasa o'zimiz birga kuzatib shu xudo xohlasa sizlarni shu Alloh uyiga, Makkaga, Madinaga xudo xohlasa ketishlaringizga qo'limizdan kelgancha yordam qilib kuzatib qo'yamiz. Hurmatli jigarlar, kuzatishda davom etamiz. Bir bundan keyingi videolar bir ajoyib videolar chiqadi, xudo xohlasa. Shoshilinglar, mana shu dekabr oyi ichi mana arzon narxlarda bo'ladi. Keyin yana vallohu alam ko'tariladi deyapti. Yilgi limitlar tugagandan keyin yangi yilga 25-gacha bo'ladi reyslar, undan keyin yangi yilga ko'tariladi degan gaplar. O'shaning uchun ota-onasini jo'nataman deganlar, akalarini yo o'zi boraman deganlar, shoshilinglar, aloqaga chiqinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hozir biz bir joyga boramiz. Yolg'iz emasman. Hozir bolalar bilan ko'rishasizlar. Oxunov komandasi xudo xohlasa Toshkentda.